Akalar, sizlar uchun 15 million наворот qilingan Labo avtomobil. Hozir tanishtirib chiqaman, ungacha layk bosib ketishingizdan chiqmasin. Akalar, 13 balon diska taqilgan, чехол qo'yilgan, коврик qo'yilgan akalar. Nima deydi, kommentga yozib ketinglar. Pultlar, mana bu pultlar qo'yilgan akalar. Пробег i 82 ming, 2023 yil avtomobilimiz. Bu 4,5 million, balon qo'yilgan. Metan ham bor akalar, chiqqandan keyin u ham qo'yilgan. Общий 15 million расход qilingan. Orqalari rezinalar tashalgan. Такой olib движуха qilib yuboradigan joydan akalar. Kimki Labo so'rab yurgan bo'lsa, bemalol yuborib qo'yasizlar. 89 million deyapti ega. Yana ham chiroyli qilib beradi. Bemalol связь chiqasizlar, nomerini qoldiraman. Labocha tiniq. Краска toza, вообще просто bosib yuboradigan joyidan. Обязательно yuborib qo'yinglar Labo so'raganlarga.